Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning bitta hadislariga to'g'ri kelmaydi muhtaram jamoat. Mana insonning umrining eng barakotli onlari qaysi desa, Payg'ambar alayhisolatu vassalomning hadislariga yo oyatga muvofiq yo hadisga muvofiq kechirgan hayotingizchalik barakotli umringiz yo'q. Shu hozir odamlar goh biladi, goh ba'zilari biladi, ba'zilari bilmaydi. Eng baxtli saodatli onlarda turibmiz. Nimaga deysizmi? Chunki Rasululloh hadislariga amal qilyapmizda. Rasululloh shuni aytdilar. Ana hadisning borida aytdilarki, "Iza du'iya ahadukum ila al-walimati falyatiha" dedilar. Vaqtiki sizlarni birontalaringizni bir dasturxonga, ziyofatga chaqirsa, albatta ijobat qilib kelsin deb marhamat qildilar. Shu hadisga amal qilgan holatda o'tiribmiz-da muhtaram jamoat. Qarang, qanday baxtli insonlar. Alloh taborak va taolo mana shu uchun qadamlarimizga ajr hasanatlar ato etsin. Bugungi kunda bu yerda to'y ekan. To'y, nikoh to'yi ekan, haqiqiy ham bor ekan, qiz chiqaryaptilar ekan. Endi ayollar to'g'risida bir ikkita hadislarda aytamizki, duo qilamiz. Xudo taborak va taolo kalomida fankihu deydi. Nikohlaninglar deyapti-da Xudo Qur'oni Karimda. Payg'ambar alayhisolatu vassalom an-nikahu sunnati faman rag'iba an sunnati falaysa minni dedilar. Bu nikohlanishlik mening yo'limdir. Sunnat degani yo'l degani. Bu nikohlanishlik mening sunnatimdandir. Kimki nikohlanishlikka qodir bo'la turib nikohlanmasa bizdan bas dedilar. Yoki bir hadisning borida aytdilarki, nikohlaninglar, ko'payinglar. Men boshqa payg'ambarlardan ummatni ko'pligidan faxrlanaman dedilar. Alloh va uning rasulini aytganini qilishlik ibodat, demak bu ham nikoh ham bir ibodat ekan. Buni biz nikoh o'zi nikohning 5 ta sharti bor. 2 ta farzi bor, bitta vojib bor, 2 ta sunnati bor. Vojibi nima desa, vojibi mahr berishlik. Farzi nima desa, qabul va ijob va guvohlarni bo'lishligi. Men bag'ishladim desa, men qabul qildim deydi kuyov. Keyin shu guvoh bo'lmasa, nikoh bo'lmaydi. Demak, bular farzlar ekanda endi mustahabi nima desa, xutbasi bilan odamlarga to'yda bildirib qo'yishlik. Ya hech kimga bildirmasdan berib yuborsangiz ham bo'lmaydi. Endi biz bunga qo'shib, chatib, bir to'ylarga ham mashaqqat qilib, Rossiyalarga borib ishlab kelib, umrimiz to'y qilishdan o'tib ketyapti. Bu o'zi asli noto'g'ri, bunday bo'lmasligi kerak. Ta'nam yo'qolib qoldi, hali qiz boqqanga mebellarni ham qildiray turuvdim. Gapirilardi, alhamdulillah amallar bo'lib to'xtab qoldi. Bo'lmasa bemalol kuyov ballarimiz ham qaynotani divonida uyalmay yotadigan bo'lib qolgandi. Alloh saqlasin. Endi bu nikoh demak sunnat ekanda, bu ibodat ekanda. Bir kishi aytgan ekanlar, shu nikohni fazilatligi, sharafligi buni gap kifoya qiladiki, jannatda amallar to'xtaydi. Namoz o'qimaydi, roza tutmaysiz, hech narsa qilinmaydi. Ammo ikkita narsa davom etadi. Bittasi nikoh, bittasi kalima-i shahodatdan jannatda ham bardavom bo'lib turadi. Bu nikoh jannatda ham bo'lar ekan. Demak, shu sharafligi o'zi shu gap ham kifoya qiladi degan ekanlar. Endi tarixga nazar solamizda endi Odam alayhissalomdan to shu paytga doğru dunyoda nechta payg'ambar o'tgan bo'lsa, Allohga eng yaqin zotlar kimlar desa, payg'ambarlar bo'ladi. Bironta payg'ambar nikohlanmay o'tganmi desa, yo'q, Iso alayhissalom boshqa hamma payg'ambarlar nikohlangan ekan. Buni xabarini Xudo Qur'onda beryapti-da, astag'izu billah va laqad arsalna min qablika rusulan va ja'alna lahum azwajan va zurriyatan deydi. Bataqi ey Muhammad alayhissalom, sizdan oldin dunyoga nechta payg'ambar yuborgan bo'lsak, hammasini azvoji zurriyotli bola chaqali qildik deyapti-da Xudo. Endi uylanib o'tishlik durustmi yo uylanib o'tishlik durustmi? Tark dunyoda qilish durustmi desa, Rasulullohdan so'ragan ekanlar sahobalar. Ya Rasululloh, uylanmasdan tark dunyoga o'tsak ruxsat berasizmi deganda Rasul aytdilarki, la ruhbaniyata fil islam dedilar. Islomda tark dunyochilik yo'q. Bu nasoralarda borda, cherkovga o'zini ibodatxonasiga bag'ishlasa, qizlari erga tegmaydi, erkaklari xotin olmaydi. Islomda nikohlanishni ko'paylar deganlar. Nikohda juda hikmatlar ko'p ekan. Nikohga oid yana bir hadisning bori bor. Aytganlarki, tunkahul mar'atu li arba'in dedilar. Inson nikohlanishda 4 narsaga e'tibor qilinadi. Nima desa,
husni jamoli, moli dunyosi, nasl nasabi, dini diyonati. Hamma e'tibor oladigan narsa shu. Endi bir odam shu Rasulullohning hadis davomida fasbar bizat din sarubat yadaydilar. Sen dindor bilan safar topgin. Baraka topgur dedilar-da Rasululloh. Dindor bo'lsa yerda nimaligini biladi-da. Yerda haqqini biladi. Ota-ona rozi, Xudo rozi deydi-yu, qizlariga, ayollarimizga er rozi bo'ladi, Xudo rozi bo'ladi. Demak, dindorni olsangiz xizmat qilamiz. Biladigan narsasini ham o'zingiz bilasiz, doim itoatda bo'ladi. Rasulullohga yaxshi ayol dinga yarimi dedilar. Fal yattaqilar fi shatril baqi. Qolgan yarimiga Xudodan qo'rqin dedilar. Shu hadisni bor ekan, muvofiq so'pollar aytadilarki, agar bor olganingni yaxshi holi dema xotin degil dinning kamoli. Agar ul bilmasa behuda derni, suchuk lafzi bilan shod etsa erni. Er oldida dordak o'zini, agar 100 tepsa qaytarmas so'zini. Agar 10 yil uyda bo'lmasa uni chiqmas, uni aytarga bir kun deydi. Solih ayol qanaqa bo'ladi desa, 10 yil uni yetishmovchiligi bo'lsa, solih ayol shu birovga aytmaydi. Solih bo'lmasa biznikilar deydi, uni ham vaqtida olib bermaydi deydi. Mana Sachiq Husanjon. Solih ayol bo'lmagan ayol, solih ayol aytadiki, dadasi xafa bo'lmang, uyimiz bor, qonimiz to'q, ustimiz butun. Xudo xolasa hali hammasi yaxshi bo'ladi desa, soliha bo'lmagan ayol aytadiki, qachon bilan yashaymiz deydi. Falonchilarni qarang, mazza deydi, rasmga chiqib, boringsan ishlab bering deydi. Noshukur bo'ladi-da. Yerda er qilgan xotinni bejir etmagan ekan. Shukur keltiraversa, Xudo ziyoda qilib beradi. Tobora yo'q tomoningizni ko'rib, shu noli ursa, kambag'alligi oshib, tobora tubaga kirib boraverasiz. Demak, xotinga bog'liq ekan, xotinga bog'liq ekan. Shuning uchun Rasululloh nima dedilar? Aytdilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadis muboraklari aytdilarki, ad-dunya mata'un dedilar. Xayrun mata'iha al-mar'atu solihah. Dunyo bir mato. Dunyo matohning ichida eng yaxshisi soliha ayol dedilar. Imom Shofiyning gaplari bor. Imom Shofiy aytadilarki, o'g'il bilan ne'mat, qiz bilan hasanot dedilar. Ne'matga Xudoning oldida javob beramiz, har bitta ne'matimizga Xudoning oldida javob beramiz. Hasanotga faqat ajr olamiz. Demak, o'g'ilni hisobini beramiz ekanmi, qizlarimizga bir hasanot ajr olar ekanmiz. Agar hayolini tarbiyalab qo'ysak, qizlarimizni ibodat qilib, hayoli qilib yaxshilab tarbiyalab qo'ygan bo'lsak, demak unga ajr bo'ladi. Shuning uchun kim qizini yaxshi tarbiyalab, siylasini jannat joyiga chiqarsa, do'zaxdan parda bo'ladi dedilar. Jannatga olib kiradigan hadislar ham bor. Ikkita bo'lsa ham. Bitta bo'lsa demadi, bitta bo'lsa ham deydilar Rasululloh degan. O'shaning uchun bitta qizmi, ikkitami, uchtami, demak qizlar tarbiyalab qo'yadigan bo'lsak, demak bizga do'zaxdan parda ekan. Yana bir hadisim bor edi. Aytdilarki, inna minaz zunubi zunuban. Gunohlardan ba'zi bir gunohlar bor. La yukafiru has-salat, uni namoz ham ketkizmaydi u gunohni. Ro'za ham ketkizmaydi. Bu xayriya sonlar ham ketkizmaydi u gunohni. Nima ketkizadi desa, bola chaqamni qanaqangi boqaman degan o'y ketkizadi. Ham tashvish bor-ku, haloldan rizq olib yegizdiraman degan o'y tashvish o'sha gunohlarni yuvib turadi. Bu to'g'risida juda ham gaplar ko'p. Uylanib o'tganlarda ahvoli, uylanib o'tganlar ahvoli misol uchun. Demak, hali hadisga qaytamizda, to'rt narsa uchun nikohlanadi, dindor bilan safar topgan dedilar, diyonatli bo'ladigan bo'lsa, ilgari Imom Buxoriy, Imom Termiziylarda ota-onalari ham siz bilan bizga o'xshagan odam bo'lgan. Qanday yaxshi inson bo'lgan ekan ular. Ular hali ba'zi tirik odamlardan ko'ra o'tib ketganiga 5-600 yil bo'lgan bo'lsa, tiriklikdan, tirik odamdan ko'ra yaxshi xizmat qilyapti. Vaholanki o'lganiga shuncha yil bo'lib ketdi misol. Qanday baxtli odamlardir ota-onalar. Biz ham farzandlarimiz nima bo'lishi mumkin. Nima bu qanaqa nimadan nima bo'ladi desa, ilgarigi onalarimiz ko'proq onadan bo'lar ekanda. Hali onadan bo'lar ekan. Qarangda. Olim qilaman degan jiddiy sa'y-harakat bo'laverganligidan doim ovqat pishirsa ham bismillah oyatlarini o'qib uxlatganda ham Alloh uxlatki bizni alla bo'lib ketdi bular. Alloh durib, sindirib, diyonatli qilib yuborganda olimlar chiqib ketgan keyin.
Bizda hozir ashula aytib ovqat qilyapti hozir, misol uchun. Mana shuning uchun bir odamni oldiga bir faqir zamonani yagonasi bo'lgan odamni oldiga bir kampir o'g'lini olib kelib shunga ta'lim bering degan ekan. Qarasa ta'limga bir layoqati yo'q ekan deb bo'ladi. Olib chiqib onaxon bu o'g'lingizni bironta hunarga beravering degan ekan. Hech bo'lmasa sencha bo'lmaymi bu degan ekan. O'sha faqir zamonani yagonasi bo'lgan olimdan ham ko'ra o'g'limni olim qo'raman degan onalarning himmati bo'lgan ekanda, qanaqa bugungi kunda qizlarimizda, ayollarimizda, kelinlarimizda bunaqangi himmat bormi? Himmat yo'q bunaqangi. Qarangki, shunday holatda bo'lgan ekan. Bittasi o'g'lini qoriga olib borib beribdi, qoriga. Qoriga olib borib bersa 10 porani yodlabdi-da, qolgani hech o'tolmayapti degan. Bu ta'jubdan nimaga juda zehni o'tkirdi bu 10 porani to'xtab qoldisa, onasi 10 pora Qur'on yodlagan ekanda, doim ovqat pishirsa, yursa, tursa, xonadonda payda Qur'onni o'qib o'rgandan, enasini qonda salgan qori bo'lgan ekan o'zi. Biznikilar o'ylaydimi buni? Biznikilarning fikri aylanib qoldi fikri. Olim qilaman degan o'ydan chiqib, to'y qilaman deyishga o'tib qoldi. Shu to'y qilsam, o'sinimni ortiq qilsam, qo'shnimni ortiq qilsam, men o'kamni ortiqroq to'y qilsam degan fikr topgan tukanlarim mana shu to'ylarga sabab bo'lib kelyapti, ilm ma'rifatga sabab bo'lmayapti muhtaramlar. Shuning uchun ayolda soliha bo'lishligi bitta baxt ekan, farzandlarimizni yaxshi bo'lishligi ham demak ko'proq ayollarimizga bog'liq ekan. Bir kishi aytgan ekan, bola men siz tug'ilmasingizdan oldin yaxshilik qilganman degan. Tug'ilmasdan oldin qanday yaxshilik qilasiz? Onangiz tanlab olganman degan ekan. Bu yaxshiligimda bu degan ekan. Yaxshi onani tanlab olganligimdan siz mana shunaqa olim bo'ldingiz degan ekan. Misol uchun. Bitta rivoyat aytamiz, duo qilamiz. Onaga bog'liqlar, qizlarga bog'liq narsa. Bir odam uylanibdi. Uylangan ekan, uyda to'riga ota-onasi ham bor ekan, to'riga xotinni o'tirgizib qo'yib tayyorladi. To'riga haqli bo'lgan ota-ona bir mungayib, bir xoksor bo'lib, bir chekilib o'tiribdi ekan, ovqatni oldi ham xotinga, hamma hurmatlar xotinga, ota-ona ba'da qolib ketib, shuna bo'lib ketibdi. Hali ayol oxiri ayol ekan. Bu holatni ko'rib turgan ekanki, men javobim bering degan ekan. O'zi yaqinda uylandim, senga nima javobingni beraman dedi. Men bunaqa hayot ko'rganmaganman. Hurmatga loyiq va sazovor bo'lgan ota-onangiz turib, hamma hurmatni menga qaratib qo'ydingiz. Ertaga siz bolalaringiz ham xotinga qarab ketib, men bir chekkada uni ota-onaga o'xshab mung'ayib o'tirishni men xohlamayman dedi. Javobini olib ketdi. Javobini olib ketdi. Boshi erga tegibdi hali ayol yaxshi pir barobar bo'lib, o'g'illarga aravalarda olib ketirdi. Bittasi bir xor bo'lib ko'chaga yurib ekan. Diye qarasa avvalgi eri ekan. Uni odamda olib kelardi. Men taniyamsizmi dedi. Yo'q dedi. O men birinchi olgan xotiningiz bo'laman. Agar o'shanda hurmat e'tiborda ota-onangizga qilganingizda bugungi kunda siz ko'chalar bilan xorlik etmagan bo'lardingiz. Siz ham hurmatni xotiningizga ko'rsatdingiz, sizdan bo'lgan bolalar ham shu hurmatni xotinga ko'rsatib, siz bugungi kunda bilan xor bo'ldingiz. Demak, ota-onaga haqli. Evasiz sizni yaxshi ko'radi. Farzandingiz ham, nabirangiz ham, xotiningiz ham ota-onangizchalik sizni yaxshi ko'rolmaydi, sizni yutug'ingizni bilolmaydi misol uchun. Gapiramsa gaplar ko'payib ketadi. Shuning uchun bugun o'tirishga sabab bo'lgan bolalar ham solihalardan bo'lsin, dunyodan olimlar chiqsin, bularni baxti kamolini ko'rishni ota-onalarga nasib etsin. Gapirganlarimiz avvalo gapirgan menga qolaversa eshitgan sizlarga amal qilishligimga Xudo tavfiq ato etsin. Subhanaka Allohumma va bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruka va natubu ilayk va oxiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.